boshida aytganimizdek, o'sha foizsiz 2 yilga maydalab berishga imkoniyati bor do'stlar, xudo xolsa. Bitta pasport evaziga kelasizlar, ushbu avtomashinani olib ketishlaringiz mumkin. So'rag'i obunachilarimiz uchun do'stlar, Hyundai saloniga tashrif buyurdik. Birin-ketin ma'lumotlarda sizlarga taqdim etishga tayyormiz. Videoga yoqsa like bosib, do'stlaringizga bildirsa qilsangiz juda ham xursand bo'lamiz. Hamma aksiyalarini bilgan kelganmiz. Assalomu alaykum. Hyundai Assalomu alaykum. Aka, charchamayapsizmi? Tashkelizmi aka? Xudoga shukr, Ahmad aka. Bizga aksiyalar bo'lyapti deysiz, shu sababdan kelgan edik. Qanaqa dobri aksiyalaring bor? May oyida juda ham katta aksiyalaringiz ketganlar bo'lyapti aka. Hozir bizda sizga bir qator keling, bo'lmasam sizga bir qator tushuntirib beraman. Birin-ketin ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz do'stlar. Birinchi avtomashinadan boshlaydigan bo'lsak, Elantra avtomashinasi. Elantra avtomobilimiz Elegant Plus komplektatsiyasida, bu 2 plus hisoblanadi. 2 pluslarning hozir Elantralarimizga 10 milliondan skidka bo'lyapti. 2 plusimizga, lyuks komplektatsiyamizga, hamma komplektatsiyamizga 10 millionni Elantra avtomobili uchun 10 milliondan skidka bo'lyapti. Bitta pasport evaziga ham olib ketishimiz mumkinmi? Bitta pasport evaziga mashinani 1 soat mobaynida rasmiylashtirib olib ketishlaring mumkin. Bizda misol uchun mashinalar nalichida tayyor. Kelasiz, faqat minasiz mashinalarni. Xo'p, birin-ketin ma'lumotini bersak, do'stlar, sakadiskalik ushbu avtomashinamiz 16 dyumlik 1.6 atmosferli motor. 1.8 ot kuchli, 6 bosqichli avtomat korobka, shahar ichida 7-6 rasxod qiladi. Kruz kontrolni yoqib, shahardan tashqarida yurganingizda ham rasxodlar ancha 4.5-5.5 tagacha mijozlarimiz mashinaning rasxodini 4.5 tagacha tushirishdi. Realni rasxodda bu. Realni 4.5 tagacha tushdi. 4.5 tagacha tushdi. Bunga misol uchun metan propan qo'ysangiz ham bo'ladi. O'zi ekonomichli, bunga metan propan qo'ymasangiz ham bo'ladi. O'zi 4.5 tikodan rasxod ekan-u. Tushunarli, lekin lyuks mashina minamiz, gap yo'q. 6 bosqichlik avtomat korobka, kruz kontrol, kilometr kontrol, multirul, kruz kontrol bor, 2 zonali kilometr kontrol, tablolarimiz LCD monitor bo'ladi, displeylarimiz ham displeydagi kojinli rul, abagrif, rulam abagrif, orqa bu, oldida bularimiz ham abagrif. Nechta airbag shunda? Bunda hozir 4 ta airbag bor. 4 ta airbagimiz bor. Bakovoyda va rolda 2 ta shopirda. Stoykalarimizda bor. Stoykalarda tushunarli. Bu yerda abagrif sidinalarimiz, simsiz zaryadka bunda. Uch xil rejim. Sport, eko, komfort. Sport, eko, normal. Ha, normal. Tushunarli. Xo'p, oldi orqasini ochmay qo'yardik, reski ma'lumot berardik sizlarga. Xo'p, zapchasidan muammo yo'qmi? Zapchasidan muammo yo'q. 3 yil bo'lsa 100 ming probek qo'shimcha mashinamizga kafolat. Ha, buni sotib olayotgan bo'lsak narxi qancha? Hozirda bu Elegant Plus komplektatsiyamiz narxi 346 million so'm. Hozir skidkasi bilan 336 million sotib olish mumkin. Bu faqat narx puli emas, dasturochka, avtokredit, lizingga olsangiz ham o'sha skidka qilib beramiz. Pasport top kelsak bitaveradi. Bitta pasport mashinani olib chiqib ketasiz, uyingizga yangi mashina bilan kirib olasiz. Oldindan eng kam to'lasak 40% to'laymizmi yoki 50% to'laymizmi? Eng kam to'lovimiz 40% mashinada. Hozirda rasrochkamiz bor. Rasrochka muddatimiz ham oldin 13 oydan eng ko'pi 24 oy muddatga. Ya'ni foizsiz? Foizsiz kredit. Misol uchun hozir 13 oydan 30 oygacha bo'lib olsangiz ham bo'ladi. 13 oydan 3 yilga bo'layaptimi shunda yoki 2 yildan yuqoriroq? 6 oy ham 3 yilga bo'layapti. 6 oy ekan 3 yilga foizsiz bo'layapti. Foizsiz olish imkoniyati bor ekan. Xo'p, 3 yilga olayotgan bo'lsak, boshqa to'lovimiz qanaqa bo'ladi? 3 yilga olayotgan bo'lsak 40% to'laymiz. Mashinani 1 soat mobaynida olib chiqib ketamiz. Tushunarli. 40% premierni qancha atrofida bo'ladi? Dollarga chegan bo'lsak? Buniki 150 million, shunaqa 150 58 million shunaqa atrofida to'g'ri keladi. Tushunarli. Oyma to'lovlarni Telegramdan telefon qilsak beraverasiz. Bemalol telefon qilib telefon qilsa, o'zlarining Telegramlariga tashlab ham berishimiz mumkin grafiklarini. Salonga kelishlari ham shart emas. Misol uchun telefon qilib o'zimizga aloqaga chiqsa, hamma ma'lumotlarni batafsil beramiz. Tushunarli. Ya'niki bu gap bilan aytmoqchimanki, do'stlar, hozir ko'pchilikda oy-moy grafikasi yodda qolmaydi, kompyuterdan ko'rib playlistda tashlab berishadi sizlarga.
Hop, navbatdagi avtomashinamiz sanat avtomashinamiz. Hozir ko'rishyaptingan, biz ham ko'raveramiz. Hop, ushbu avtomashinamiz Style Plus. Ya'ni 3 plus hisoblanadi. Bu sanatamiz eng hadavoy, eng mijozlar suyadigan komplektatsiyasi bu. Ham budjetni ham olibtasi. Ham bularda bilsangiz, eng oxirgi lyuks komplektatsiyasi 6 plus da bo'ladi, 3 plus da bo'ladi panorama. Bunda ham bor. Shuning uchun ham panoramasi borligi uchun ham eng hadavoy komplektatsiyamiz. Xo'p bo'ladi. Tushunarlik. Oldida sensorli datchiklarimiz bor va bunda 360 gradus yo'q. 360 gradus kamera bunda bo'lmaydi. Bu zadnet bo'ladi. Bularda 2 atmosferli motor, 6 bosqichli avtomat korobka. Buni ham rasxoti ancha ekonomichli. Bunga ham metan propan qo'ysiz bo'ladi bemalol. I bularimiz bu sedanimiz biznes klassga kiradi, chunki ularda richak bo'lmaydi, knopka bo'ladi. Knopka orqali mashinani boshqarishingiz mumkin. I bularda motorlari ancha ekonomichli, shahar ichida 7.5 ta, 8 tagacha rasxot qiladi. Ha, bu avtomashinani olayotgan bo'lsak, sertifikatimiz bormi? Bularga hozir sertifikat o'ynalyapti. Misol uchun may oyida Hyundai Sanat sotib olishsa 5 marta, ya'ni 5 marta TO'ga, ya'ni nimalar kiradi? Misol uchun kelibsiz, 5 marta mashinamiz yog'ini bepulga alishtirishingiz mumkin. Faqat yog' emas, salonni, vazdushni filtr, kompyuter diagnostika, hadavoy diagnostika hammasi ichiga kiradi. Misol yengil nima desa bo'ladi? Ya'ni diagnostika, xullas Mashinada hamma joyini ko'rib 5 marta mashinamiz tekshiruvdan o'tib, misol uchun 1 so'm pul ishlatishmaydi. 5 marta kelib yog'ini bepulga. Primerna bitta o'sha 1 martalik kelishi necha million atrofida bo'ladi? 1 million so'm, 900 ming so'm, hamma narsa solishgan bo'lsa 1 million so'm, 900 ming so'm bo'ladi. 5 marta shunda imkoniyat beradi. 5 million bu degani 5 million, 4.5 million degani, ya'ni yutishyapti. Tushunarli. Xo'p, buni ko'rmadikki, ichlarini ko'rsata olmadik. Sababi narigisini ko'rsatamiz, do'stlar, bunda xaridorlar ko'ryapti, ko'rganlaringdek. Xo'p, ichlarini ko'rsak, bunda luks ekan, tablolarini ham aytib o'tsak, farqini. Bu kontesi 4% hisoblanadi. Bunimizda 360 gradus kamera, motor 2.5 atmosferli motor, 6 bosqichli avtomat korobka, bunda ham sakka diskalar 18 duyumda. Bularda ko'rayotgan bo'lsangiz, panorama yo'q. Lekin bu ham eng hadavoy pozitsiyaga kiradi. Lekin luki yo'q-u, lekin 360 ga kameralarimiz bor. Signal xlajdeni, signallar sovutadi, isitadi. Koja bu yerlari do'stlar, detski rejimda. Ikki xil nimasi bor. Signal paleti bor. Bu 2-3 plusda. Bu yerlarini ham legirovka qilsak bo'ladimi? Bo'ladi. Tushunarli, mana do'stlar. Pamitimiz yo'q bo'ladi, xolos. Tushunarli. Xo'p, ega koja bo'lgani ham, u ham kojami? Unisi ham, bundan oldingisi ham koja ekan do'stlar. Ko'rayotganimiz tablolarimiz LCD monitor bo'ladi. Uni kichik. Uniki pribor bo'ladi. Analogik pribor bo'ladi. Tushunarli. Xo'p, bunda 360 degli kamera, cruise control, multirul, audio sistemani boshqarishingiz mumkin ruldan. I dvux zonli klimat kontrol, sidni xlajdeni, sidni sovutadi ham. Bu sovutadi ham. Bu sidni sovutadi ham. I bezparadni zaryadnigimiz bor. Sinsiz zaryadka bor. Yaxta xolt rejimimiz bor. Ya'ni cruise kontrolimiz bor. I odatda ko'pchilik biladi, avtopilot ham deyishadi odatda. Avtopiloti ham bor. Bularda faqat cruise control bo'ladi, xolos. Avtopilotimiz faqat luks kontestlarimizda bo'ladi. Bularda ko'rayotgan bo'lsangiz, qo'shimcha sportivni lipistoklar ham joylashgan. Mashina mexanika qilishingiz ham mumkin. Tushunarli. Qo'lga olib boshqaruvda. Tushunarli. Bagaj sig'imi qanaqa? Bagaj sig'imi bularki 510 litrlik. 510 litrlik. Xo'p bo'ladi. Mana shtoralli pardalarimiz, hammasida shtoralli parda bor. Hammasi shtoralli parda. I bularda ko'rayotgan bo'lsangiz, apshipkalarimiz kojadan ishlangan bo'ladi, yumshoq kojadan ishlangan bo'ladi. Yumshoq kojani zo'r tomoni bor. Misol uchun, plastiklar havo sovuqlashgan sari qattiqlashib boradi. Bularda misol uchun havo sovuqlasa ham bunaqa taraq turadigan ovozlar umuman chiqmaydi. Shuni haqiqatda do'stlar, men o'zi avtosalonga xodimlar kelishidan oldin o'zim keldim, bir qator ko'rdim. Ya'ni avtosalon ochilishi bilan o'zim bitta ichiga o'tirib his qilib ko'rdim avtomashinalarni. Haqiqatda aytganlardek, shumni yo'qotib yuborar ekan. Xo'p, gap yo'q, bu qo'shimcha jihoz. Davatchi ko'liklarimiz, i mashinalarimizda barovlarimiz obkatchi bular ko'rayotgan bo'lsa, dakatka bo'lmaydi. O'zinikida qarab, panorazmeni sakka diskka bo'ladi. Tushunarlik. Ya'ni aldaqa eski stilda emas. Yetib olish uchun unaqa balovlar qo'yilmaydi. O'zini qanaqa o'tirib, shunaqa balovlar.
Tushunarli. Xo'p, bu avtomashinamiz narxi qancha? Buniki 648 million, buni 5% skidkasi ham bor. Aha. 400? 448 million bo'lsa, 20 million skidkani olishlari mumkin bu shu mashinamiz. Shu mashinani 20 million skidkasi, 2000 dollar skidkasi bor. Va bunga bonuslarimiz qanaqa bor yana? Bunga bonuslarimiz, buni ham 5 marta kelib yog'ini bepul almashtirib ketishlari mumkin. Ha, buni ham necha foiz, eng kami necha foiz to'lasak olib chiqamiz? 40% to'lasak, mashinani bir kunda. Xolasa, misol, avtokredit qilsin, xolasa rastrochka. Keyin ana mijozlarimizga yana yangilik bor. Biz Turon bank bilan ham shartnoma qildik. Hozir faqat Capital bankdan chiqardi. Lekin mijozlarimiz Capital bankni komissionisidan norozi bo'lishardi. Endi Turon bankda komissiyasiz mashinani 26% dan olib ketishlari mumkin boshlang'ich to'lovda qilib. Hozir 26% to'lasa, gideta endi xolaga mashinamiz misol Elantra bo'ladimi, Sonata bo'ladimi, olib ketishimiz mumkin bo'lyaptimi shunda? 40% to'laymiz. Foizi bo'ladi. Foizi, 1 yillik foizi 26%. Ha, yillik stavkasi foizi. Ha, tushunarli. Man boshlang'ich to'lov uchun voribman. Ha, komissionisi bo'lardi oldin Capital bankdan olsa komissioni bo'ladi. Hozir endi komissionimiz yo'q. Turon bankdan shartnoma qildik. Hech qanaqa komissionisiz mashinadan boshlang'ich to'lovni to'lab, mashinani olib ketishlari mumkin. Tushunarli. Xo'p, narigi avtomashinamiz narxi qancha edi? So'ramay qo'ying. 16 million Style plus komutatsiyasi. Bu ham eng qadoq pozitsiyasiga kiradi. Bu komutatsiyamiz travel komutatsiyasi bo'ladi. 4% hisoblanadi. 4% eng full 8 million bo'ladi. 4.8 million i 5% skidkasi bilan. 20 million skidkasi. Tushunarli. Navbatdagisi do'stlar, eng full versiyada ko'rishlaringiz mumkin. Bizning oxirgi luks komutatsiyasi, yo'q mijozlarimiz 6 plus deyshadi. Bu avtomashina, slipovoy zonalar bor. Palasani ushaydi mashinamiz. Palasani ushaydi. Ancha aqlli lavoylarda proyeksiyalar bor. Lavoyda proyeksiyasi bor. Xo'p, oldi sensoridachi va 360 gradusli kamera mana. Do'stlar, bu yerda shunda bor. Avtopilot orqasidan misol uchun quvib ketadi. Bir tezlikni qo'ysangiz. Misol uchun tezlikni belgilaysiz. Oldingi mashina bilan distansiya knopkasi bo'ladi. Distansiyani ushlaydi. Distansiyani ushlagandan keyin o'sha mashina tezlasa tezlaydi, to'xtasa to'xtaydi. Uxlab qolsak, uxlab qolsangiz o'zi ogohlantiradi. Misol endi bitta savol kelib chiqyapti o'zidan. Misol uchun hozir uzoqroq yo'lga ketyapmiz. Misol yaxshi shopir bor oldimizda. Ya'ni qarindoshimiz yo o'rtog'imiz bo'lishi mumkin. Yo voqaga ketyapmiz. Poylab o'sha poylagan sistemasini qo'yib bersak, mashinaga 100% ishonagan bo'lsangiz, bu mashina sizga siz bilan haqiqatda siz ketayotgan yo'nalishda bitta bo'lsa, o'sha mashina orqasidan distansiyani qo'yib, kurs kontrol tezlikni belgilab, mashinani belgilab qo'ysangiz, o'sha o'rtog'ingiz siz yo bo'lmasam o'sha ketayotgan sherigingiz qanaqa tezlikda yursa, bu ham o'sha tezlikka chiqadi. Bunda maksimal tezlik. Misol odatda uxlab qolgan bo'lsak, misol rolni boshqarmasa ham ketaveradi deganimmi? Ha, faqat danli yo'lda, 8 yo'lda qiladi shu narsani. Ha. Agar siz burilishlar ko'p yo'lda qilsangiz, yo'q, bu burilish to'xtaydi bu mashina. Ya'ni mashinani yo'qotib qo'yadi. Shahar ichida bo'ladigan bo'lsa, yo'qotib qo'yarganda demak. Shaharni ichida qo'ymagan yaxshi. Chunki shahar ichida svetoforlarimiz ko'p, qoraxalar ko'p, o'shni hisobga qo'ymang. Danli 8 yo'lda bitta qo'yib qo'ysa, mashina ancha zo'r. Tushunarli. Mana do'stlar, eng oxirgi komutatsiyasi, luks komutatsiyasi. Hozir bunga ham 5% skidkasi bor. 507 million bo'lsa, bunga ham 20 million, 21 million skidkasi bor. Kompyuterdan ko'rib beraverasiz to'liq, yana bir qator xudo xolasa. Mana kurslarimiz, ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Bu yerda sigaret o'sha kurikamiz, bu yerda kattakon barimiz va do'stlar, bu yerdan signalimizni oldiga va orqaga qada o'tirgan odam signalni o'sha joyda turib siljitib to'g'rilasa bo'ladi. Mana bo'lsa. Tushunarli mana tepa qismlari. Qani hozir kaliti yonida zavod qilishimiz kerak. Zavod qilayotgan bo'lsak, avtosalonning ichida turibdi, sababi nima desa bo'ladi? Hit kelib qoladi. Hit hamki qanaqa? O'sha benzinda turganini hisobiga avtosalonda hamma konditsionerlar ishlab turibdi. Qolgan odamlar ham g'alati hid kelib qolmasligi uchun yoqmadim mashinani. Xo'p, buni bagaj sig'imi qanaqa edi? Buniki 510 litrli bo'ladi. 510 litrli ancha keng bagaj. Mana bo'lsa. Buni ham dakat qilib bo'lmaydi, pan razmerli bo'ladi. O'zini 2 xonasi bor, shunaqa bo'ladi. Mana mashinamizda. Xo'p. Yap yo 500 da 7 million bo'lsa, 5% skidkasi bilan.
5% skidkasi bor. Buni ham misol qanaqa aksiyalarimiz bor bunga? Bunga hozir aksiyalarimiz avtokredit, leasing, rastrochkani 40% to'lab 13 oy muddatdan 30 oy muddatgacha olishlari mumkin. Bitta pasport bilan kelishadi, mashinani 1 soatda chiqib ketishadi, uyga yangi mashina bilan kirib boradi. Inshaalloh, hammamizga nasib qilsin. Xo'p, primerni aytadigan bo'lsak, eng arzon avtomashinamiz boshki to'lovi qanaqa bilan chiqadi? 140 million, 138 million shunaqa. Yudeta 13 ming, 12 ming atrofida bo'lsa, tushunarli, gap yo'q. Navbatdagi avtomashinamiz Tucson Comfort komutatsiyamiz bu. Hozir yana ham yangilik ko'p mijozlarimiz kutgan, rost juda ham ko'p so'ralgan avtomashina aksiya bo'lyapti. Hozir may oyida Tucson avtomobili bilan Santa Fe avtomobiliga hozir rastrochka ochildi. Qanaqa rastrochka tushuntirib bersiz? Rastrochka muddatli to'lov 50% to'laysiz, hech qanaqa foizlarsiz mashinani 13 oy muddatdan 24 oy muddatgacha rasmiylashtirsiz bo'ladi. Ana do'stlar. Bo'lganda ham skidkani yomoni bo'pti, ya'niki oldin Sanata bilan faqat Sanata Elantraga, hozir Tucson bilan Santa Fe avtomashinalarga mijozlarga tavsiya qilardim, tezroq shoshilinglar, may oyini oxirigacha bering, bu aksiyani. Ya'ni bir oy qolishi mumkin. Tucson juda kutgan eski mijozlarimiz ham bordi kutgan, hamma mijozlarimizga yangilikdi. Eslatdik, o'z mashinalarni hamma bittama-bitta har kuni Tucson Santa Fe avtomobilini sotyapmiz. Qo'shimcha jihozlarga pul to'lanadimi? Bularda mijozni dedidan kelib chiqib, mijozni talabiga qarab o'sha narsani qo'yib beramiz. Bu narsalarimiz hammasi mijozga kerakli narsalar qo'yiladi biz salonda. Misol uchun onda ko'rayotganmiz, dugalarimiz, buferni zashtag'lar, misol uchun bu mashina krossover yo'l tanlamasligini hisobiga siz qopqa biror joyga boradigan bo'lsangiz, toshlar shu narsalarga tegishdan oldin o'sha narsaga tegib sizni misol uchun buferingizni shikast etmaydi. Tushunarli. Himoya qiladi. Gap yo'q. Mana bu uni ko'rinishlari, oho, bu samolyotga o'xshagani bu. Yu ana do'stlar. Ichlari ham ancha keng. 6 bosqichli avtomat korobka, 2 atmosferli motor bo'ladi. I bularda to'g'rilab balonimiz, haytrek elektronik kompyuterli sistema joylashgan bunda. Misol uchun balonlarimiz doim to'g'rilab balon tortib yurmaydi, o'z to'g'rilab balon tortib. Hozir misol balchiq yo'llarga kirib qolgan bo'lsak, mo balonimiz tortishi ham mumkin, tortmasligi ham mumkin. Misol uchun bir tomoni botib qoladigan bo'lsa, bir tomoni bloklab turib, narigi tomon yordamga o'tadi. Bittada mashina olib chiqib ketadi mashina. Balchiqli, shunaqa balota shuna joylarda, misol uchun o'zini yaxshi his qiladi. Tushunarli. Xo'p, ushbu avtomashinamizda rullarimiz qizilga, abagrev sidini orqasida ham bormi? Ha, orqalaridan abagrev sidini bor. To'rala sidinamiz isiydi va simsiz zaryadnik. Gap yo'q. Mana ko'rib, bitta yurg'izib yengil ko'rsatayman sizlarga. Mana gap yo'q. Bu yerlari sensorda do'stlar. Gap yo'q. O'chiraveramiz sirasi. Qolgan hamma sistema sensorda bajariladi do'stlar. Knopka emas do'stlar. Tak, tepa qismlarini ham bitta ko'rsatib bersam, mana do'stlar. Panorama bo'lmaydi. Qayta komutatsiyasidan panorama boshlanadi. Bundan yuqori komutatsiyasi bor. Tushunarli. Mana. Bagajimiz ancha keng bagaj. Necha? Buniki 650 litrlik. 650 litr. Demak, bunga ham misol uchun agar sidini o'rnatsak bo'ladimi? Orqaga 7-chi o'rindiq qilib. Bularda sidini o'rnatishingiz jitcha qorroq bo'ladi, bularni bagajni. Bularda ularga ham metan propan qo'yish mumkin. Bizda mijozlarimiz bo'ldi, propan qo'yishdi. Bunga propan qo'yishdi. Danida qancha rasxat qiladi? Bular danida 7-6 7-6.5 ta rasxat qiladi. Danida. A shahar ichida? Shahar ichida 8.5-8 litr rasxat qiladi. Bu avtomashinamiz narxi qancha? Hozirda 407 million. 407 million. 50% to'lab 13 oy muddatdan 24 oy muddatgacha rastrochka qilib olishlari mumkin. Foizsiz 50% to'lasa bitta pasport evaziga mashinani olib ketishlari mumkin. Xohlasa kredit qilishimiz ham mumkin. Kredit qilib berishimiz ham mumkin, leasing qilib berishimiz ham mumkin. Misol bitta pasport kelib, misol 50% deyapmiz-ku. Foizsizga. Pasportni olib kelsak ish haqi kerak emasmi? Yo'q.
Bitta pasport evaziga ish haqqilar bizga tekshirilmaydi. Tushunarli. Xo'p, navbatdagi avtomashinamiz orqaga o'tamiz, do'stlar. Mana. Navbatdagi avtomashinamiz Santa Fe birinchi komplektatsiyamiz bu, travel komplektatsiya. Ya'ni 5 kishilik. Ha, 5 kishilik bo'ladi travel komplektatsiyamiz. Mana shu Santa Fe'mizga hozir rasurochka yoshlanib, 50 foiz to'lab, 13 muddatdan 24 muddatgacha Santa Fe'ni ko'pchilik rasurochkasini kutgandi. Bo'ldi. 50 foiz to'laysizlar, qolganini maydalab 3 yilga olsagan bo'ladim. Yo, 24 muddat. Ha, ya'ni 3 yilga avtokredit yozmasam lizing qilamiz. 2 yilga befoiz 50% to'lasiz. Gideta 50% qanchani atrofida bo'ladi? 50% misol uchun mashinamiz 512 million bo'lsa 260-270 millionga. Gideta 25 ming atrofida to'lasak, ushbu avtomashinani olib chiqib ketasizlar, qolganini maydalab 2 yil davomida foizsiz to'lasiz bo'lar ekan. Yana bir mijozlarimizga yana bir eslatib qo'ymoqchiman. Misol uchun ko'pchilik firmalarimiz mashina olishadi. Bizning firmamizda ham MDSL bo'ladi. MDSL degan narsa bor. Misol uchun bizdan ham MDSL firma olsa, hozir ko'p firmalarimiz MDSL bo'lib qolgan. Tadbirkorlarimizga bu nimani eslatmoqchiman. Misol uchun shu mashinani 512 million bo'lsa, agar u firmasiga oladigan bo'lsa mashinani MDSL solig'idan 15% MDSL solig'idan misol uchun ayriladi, yutiladi. 521 millionli mashina 15% chiqarib olgan bo'lsangiz, mashinani bir 40 million, 45 million, 60 millionga yaqin mashina misol uchun 512 millionga emas, 460 million, 470 millionga tushadi. Tushunarli. 15% ayirib olar ekanda demak, agar haqiqatda firmada NDS bo'lsa. Tushunarli. Mana do'stlar, akvaprintlarimiz polnisti koja. Kojadan ishlangan, yumshoq bo'ladi. Bu yerlari ham koja do'stlar. Bu yerlari tak bu yeri plastik, pishalkamiz o'rni va yoqimlik koja bu yeri. Bu yeri plastik do'stlar. Mana. Xo'p, bu yerda sidinalarimiz legrovkasi, spenamiz legrovkasi bu ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, bu yerda mashinasiga besh ketaveramanda, yoqadi. Koja. Bu terlatmaydi, koja hisoblanadi. Naturalni koja. Havo aylanadi buni. Teshik-teshiklik. I bularimizni ham ko'rayotgan bo'lsangiz, bakovi poddeshkasi bor, belingizni sog'lab turasiz. Xo'p, bu yerdan o'sha sidinamiz legrovka qilish imkoniyati bor ekan. Ushbu avtomashinamizda necha xil rejimda yuradi? To'r xil rejimda yuradi. To'rlar bilan bunda ham Hatrex tizimi. Elektron Hatrex tizimi bilan joylashgan bunga. Bunda qo'shimchani lipis tuglarimiz bor, cruise control va multirul, kojini rul, rullarimiz, abagriblarimiz bor. Ya'ni Parijga kelyapmiz. Qo'limiz isitib ketaveramiz. Keyin ko'rayotganmiz, bu bunda ham teshikchalari bor. Qo'l terlatmaydi. Yozda ham hattoki. Xo'p, bu yerda mana isitish funksiyasi, bu yerda qo'shimcha jihoz, ha, bu yerga buni yoqib qo'yib, zaryadga qo'yib qo'ysak, tiqib qo'ysak bo'lar ekan telefonni. Faqat tiqamiz. Ha, bu yerga. Kelinglar-da shuni sinab ko'ramiz hozir. Mana telefonimni oldim. Teskari. Ha, teskari bundaymi? Yurg'izamiz. Hop. Yurg'izamiz. Ana, yurg'izdik. Tormozni bosasiz. Tormoz bosildi. Ana, parkingga o'tdi. Tormozni qo'yib yuboramiz. Mana hozir. Mana buni bosib turamiz. Yo, bosmaydi. Haliginda sanatida sinab ko'rgan edim. Funksiyasini yoqamiz. Eskirgan sistemamiz yonida. Mashina tormozni bosasiz. Mana chaldi. Qani? Qani? Xo'p, mana bo'lsa. A, mana oldi. Yana bu qatar. Xullas, hozir ko'rsatdi yonadi. Tushunarli. Sanatada ham hali sinab ko'rgan edim. Yurib ketib qoldi. Sizlarni parkingga qo'yamiz. O'chirib qo'yamiz mashinani. Tinchgina, ochqondan tinch qulag'im, sekingina tushib olaveramiz. Gap yo'q. Xudo xolasa shunaqasidan nasib qilsin inshaalloh. 5ta o'rindiqlikdan. 5ta o'rindiqlik, orqalari ham ancha keng. Orqasi ham mana koja do'stlar va bu yerdan sidinalarimiz mana ko'taryapman, oldiga va orqaga jildirish mumkin. Va bu yerdan yotqizishimiz ham mumkin. Bu yerdan mana bitta narsa bo'ladi. Mana bo'lsa. Tushunarli. Gap yo'q.
Xo'p, mana orqadan ko'rinishlari do'stlar, dugalar qo'yilgan ushbu avtomashinamizga ko'rishlaringiz mumkin. Yu, mana sizlarga boshqa yerdan ko'rsatib qo'yay. Mana, gap yo'q. Bagajni ochamiz. Ana, bu sig'imi qanaqa? 1300. Hozir misol endi yuk yuklagan bo'lsak-da, favqulodda 1 tonna ko'tarib olar ekan orqasini. Nohalasa gap yo'q. Qancha keng bagaj? Bu yerga misol yo'lga chiqib ketadigan bo'lsak, kerakli narsalarni tiqib qo'ysa bo'laveradi, paketga solib. Qayta kontaktatsiyasidan o'sha joyda bunda bagaj bo'lsa, qayta kontaktatsiyalarimizdan detski qator qator qo'yiladi. Bular 7 kishilik. Misol uchun orasi oila bor. Misol uchun to'qqa biror joyga hamma oilangizdagi oila a'zolaringiz hammasi. Tushunarli. Xo'p, gap yo'q. Bu avtomashinamiz narxi aytildimi? 512 million. 512 millionga rassrochkamiz bor. 13 oy muddatdan 24 oy muddatgacha rassrochka qilib olishlari mumkin foiz to'lab. Tushunarli. Boshida aytganimizdek, o'sha foizsiz 2 yilga maydalab berishga imkoniyati bor do'stlar, xudo xolsa. Bitta pasport evaziga kelasizlar, ushbu avtomashinani olib ketishlaringiz mumkin. Bir soat mobaynida mashinani olib chiqib ketishlari mumkin. Bizda hech qanaqa navbatlar, o'chirtlar yo'q. Mashina hammasi tayyor. Tayyor xudosi. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga podelisa qilib qo'yasizlar do'stlar. Imkon qadar sizlarga to'liq ma'lumot berishga harakat qildik do'stlar. Sizga ham kattakon rahmat aka. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Erimga ma'lumot berganingiz uchun. Opaga sog' bo'linglar, kelib turinglar. Mijozlarimizga Hyundai avtomobillar qiziqayotgan mijozlarimizga tavsiya qilardim. May oyida misol uchun may oyida Santa Fe Tucson'larni rassrochkasini rassrochka ochilgan ulgi olib qolishlarini tavsiya qilardim. Xudo xolasa. Sog' bo'ling akajon.